Ilon boqchasan? 25 beraman. 25 ming so'm. Ner bo'lki bu? Deryoniki. Ben sudakan bayına yine sudakan. Ha, deydi ekan bu ang. Yava değil emme. 11 ming. Ming so'm qo'yasizmi to'y uchun? 18. 18. Hammasi har xil bahosi. Kattaligina qarab, 12 ham bor, ham baliqlar bir xil. Baliq bir xil, lekin bahosi har xil. Kattaligina qarab. Xazarsdagi yangiliklar ham aytdim. Xazarsda yangiliklar nima deb aytaman? Xazarsda havo, ob-havo zo'r, ajoyib. Keyin hamma yeri avtobuslar qo'yilgan. 1000 so'mdan, 2000 so'mdan, 2000 so'mdan men ko'pisini ko'rmadim. 3000 ga chiqqan avtobus ko'rmadim. 2000 so'mdan. Hamma joyi bor. Mitriya bor, Shexabu bor. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Doniyor Sodlikov. Siz Xorazmboy TV kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, bugun ko'pchilik so'rabdi, baliq bozori so'rabdi ko'pchilik. Shu baliq bozori hozir video olib keldim. Iloji boricha shu video olib hozir qo'yaman. Baliqlar endi arzon deb ham bo'lmaydi, qimmat deb ham bo'lmaydi. 12 dan 11 dan boshlab to 20 mingga oq baliq, lekin hammasi bir oq baliq, lekin farqi katta kichikligida и pulida. O'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Yoqsa like bosasizlar, yoqmasa dislike bosasizlar. Man shunga qarab bir videoni ko'rib aytaman, o'zimga bir xulosa olaman. Hamma baliqlar chiqardim, ilon baliq, bozorlikni gezib qilib bordim. Iloji boricha sizlarga shu yangiliklarni yetkazsa harakat etib turibman. Yangiliklar ko'p sizlar so'rab turibdi, Xazarsdagi yangiliklar ham aytdim. Xazarsda yangiliklar nima deb aytaman? Xazarsda havo, ob-havo zo'r, ajoyib. Keyin hamma yeri avtobuslar qo'yilgan. 1000 so'mdan, 2000 so'mdan, 2000 so'mdan men ko'pisini ko'rmadim. 3000 ga chiqqan avtobus ko'rmadim. 2000 so'mdan. Hamma joyi bor. Mitriya bor, Shexabu bor, Malkisadan ham bor, hamma yeri bor. Hozir taksilar nera dedim bo'lsa, как shu avtobuslar ham bor, shu yerdan qo'yilib turibdi. Yaxshi. Bu shu Xazarsda shunchalik bir e'tibor berganlari uchun, shu e'tibor berganlari hammaga rahmat deb aytamiz. Xazar sog'inganlar uchun, Xazar bozorini sog'inganlar uchun bir maxsus olingan video kirib bemalol ko'rishingiz mumkin. Boshladik, alam ko'p gapladim. Baliq bozori ko'ringlar, baho beringlar. Kimda nechik bir video bo'lsa, video chiqarishim xohlasa kommentariya yozib qoldiringlar. Albatta o'qiyman butun kommentariyalarni va shunga yarasha men video chiqaraman. Baliqlar bahosini aytib berasizmi? 25 so'mmi kilosi? Ha. Shuni aytdim. 20 lira ya. Ha, uni ko'rkasi bahoni aytmagan. Necha so'm bu? Baliq baholari necha so'm? Yo'q, men yana tashlandi yana. Şimdiden yakar. Ha? Öyle sünger. Yo'q, Necha so'mdan bu baliq baholari? Deyilmang bular? Necha so'mdan bular? 26 dan? 26 deyman. 12. Ha, shuni aytman. 12 mingdan man. Ava. 1,5 kilo. 1,5 kiloluk ava. Gördüm, gördüm, gördüm. Sen de babashkalar al bak. Aylan. Yaxshi. Necha so'm bu baliqlar? 14 dan? Internetda chiqaracakmisan? Ha, ha. Meni chiqarmosh bu. Yaxshi, yaxshi. Nima baliq bu endi? Atoki? Katta baliq bu seni yaqinlaringdanmi yo? Ko'l bor, ha, ko'lga, ha. Ko'rkimi? Ko'kay? Ko'rki ishlar qarab qoladi o'xshaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Zo'r. Necha so'm bu baliqlar? Açtıramız mı? Baliqlar necha so'm? Balıklı 18 lira. 18 i? Hamma har xilmi? Kilodan ziyod chiqib turadi. Ha, katta qanaqa deyman moli. Aqal 12 kanda. Baliqni qayda? Ha, baliq qanaqa deyman. Ikkisi ham bir xil baliqmi aslida? Bu 3 kilo 100 gram deyapti. Siz ham baliqdan. 3 kilo 150 gram bu. 3 kilo 300 gram. Nechadan? Baliq nechadan baliq? Kilosini 3 kilo 100 bu. Bu og'ir geldi. Bundan bu og'ir Internetda geldi. 3 kilo 250. Nechadan baliqlar sizga? 26 ming so'm katta summa. Nechadan baliq kilo? 22 ming so'm, 21 berdik, 21 beramiz. Bu Ena 21 ming so'm baliqlar. Ham biri har xil bahosi, kattaligina qarab 12 ham baliq ham baliqlar bir xil. Baliq bir xil, lekin bahosi har xil, kattaligina qarab. Sazonlar necha so'm? Sazonlar 18. 18 deydi men ular. Deydi. Daryoni o'zi bu aka, daryaniki. Deyirgan edi. Ha, daryoniki mi bu? Daryoni o'zi bu zamlar bu daryo. Ya Rossiyadagi bolalar Ha, kelib baqilgan yesin. emas ya. Baqilgan emas bu. Ha, Bular sistem bu daryoni o'zi bu. bu daryo qonun ichganda. Necha so'm baliqlar? 14 ming so'm. 14 ming so'm? Hava. Neri bor? Suv balığı. Ko'l, kim? Bag'atki, bag'atki. Ha, bag'atkimi? Bakılmıdan balık kaldı mı? Hemmesine bakalım. Buni ham bir har xil bahosi, lekin baliqlar bir xil baliq. Bireyden gelene. 14 bahosi 14 ekan. Baliqlar necha so'm? Baliqlar 15'ten gelişip veremem. 15 dan Merkez basar. kelishganicha endi. Sonda gitme, sonda gitme. Kelishgan 14 Bagatı boluk boluk messi nerse. Bo'ladi. 14 mingdan ekan baliq. Daryoni dosh bo'lib inan. Dosh baliqmi? Dosh bo'lib. Dosh baliq. Necha so'm? Necha so'm? Baliq necha so'm? 13 demaysizmi? Bular bular. Bular 12dan. 12 danmi? Oq baliq, oq baliq presser nima? Ha? Bunda bor, bunda. Bu nima baliq axir? Oq baliq. Oq baliqmi? 14 12 dan 12, 12. Nelar ham nasib berasizmi bu? Yoki kelsa to'y po'ylar ham arzon nasib berasizmi? To'ylar necha nasib berasiz? 11 ming. 1000 so'm qaytasizmi to'y uchun? Necha so'm bu baliqlar? Yine değil ver. Baliqlar necha so'm? 12, 12 balık. Yine. Değil oyna ver. Gördüm gördüm. Yer balığı bu. Ben günde satıp tutmam balık. Yer balığı bağat kimen? Yer ki bu? Atav, atav balık. Atav kimen? Yine, yine oyna ver. Ana, yürüsün. Ben sal yine. Gel. 12 dediniz mi? Hava, al bizim sen. Yok video al. Sizden beri mi? Balıqlar necha so'm? Necha so'mdan baliqlar necha so'm? 13 inan. 13. Qara, 4,5 kilo. Bu Xitoy eskimi bu? Ava, bu Xitoy boshqa sazon. Daryoniki bu. Bular 18. Xitoy eski. Xitoy eskimi 28 ming. Sazon ham Daryonki bu. Bular ne? Kür. Bular kür kimi? Hava kötü. Vaqt baliq emasmi? Bo'ladi, bular 8 dan. Sazonlar necha so'm? 25 ming. 25 ming so'm. Ner baliqi bu? Daryoniki. Ha, sudakan bayına yine sudakan. Ha, deydi ekan bu hang. Yava değil emez. 25 deysizmi? Bo'lishi necha so'm? Bo'lishi 25. Bo'lishi 25 ming. Suzak necha so'm? Sudakan 25 bo'lishi. Yaxshi yuradan baliqmi bu? Ishlaqlardan ne yo'qdan buni? Qilchiqlar kam buni. Yo'q pasti. Avo, hisob yo'q. Yashanda buni. Yashanda. Bular 25 dedingiz, hang? Birdan ko'p o'xshaydi, hang? Daryoniki bir dona kaldı. Ilon baliq. Sazonlar necha so'm? 30 danmi? Ha, har xil baholar. Ondan ham 25, bu yerda 30. Kattaligida nima farqi? Daryo kimang? Avam, daryo kimang? Ko'rki mang. Av bolaga men-ku boyagi. Dum mazali boliq opa. Telefon nomerini berib beraman inshaalloh. Sen bir do'st. Ha. Jalali usta arzon berib turibman. Bittasi bilan boriqlar. O, o'zim ilonning ne? Bittasi bilan boriq. Ilon bor bittasi? 25 beraman. Bo'lishini 42 ming so'm, 2 kilo 600 chiqdi. 25 ming so'm deydi boliq. Neri boliq bu ilon boliq? Ko'rki. Ko'rki mang. Ava, ina. Yurdiysizmi? Ko'drasizlarmi? Qani o'lchab beraymi? Yo'q, video olibmiz просто. Bahosini bilsangiz. Bittasi boliq. 1000 so'm, 1000. Mingdan mingdan mang. 1000 so'm. Getincha turam ekan bu. Ha? Getincha turam ekan, kuchishga yaxshi ekan. Darajada turadi. Ha. Yomon ketadi. Bu necha so'm? 5000 so'm bu. 5000 so'mmi? Ha, endi sho'rva etmagan yaxshidan bu. Ha, xolos. Yig'lab turibdi. O'zim bilan it emas, it bo'lib yeymiz-kudan, bulan bulan bundan bu. Mozor o'zi bu. Ha, mozorim aytadi. Bu 1000 so'm, 2000 so'm, ha? 5000 so'm. Uni cho'pirib ustitlama, tutaslama ya. Cho'pirib. Hovuzdanmi? Hovuzda. Ha. Ilon bor necha so'm? Ilon baliq 20 ming so'm. 20 ming so'm? Kilosi deydi, qarab turibdi bu. Ha, bilinib turibdi, bilinib turibdi u. 20 ming so'm bor. Birini qaldimi ya? 20 ming so'm. Ilon boqqa 20, 25 ashyo atrofidagi. Baliqlar necha so'm baliqlar? Telefonni o'chir aytaman. 12 dan deydi ekan, neri balig'i bu? Ko'li 12 dedilar. To'ylar necha emas bir to'ylar. Shunaqa Qancha? Yo'q, ko'k emas, ko'k ne bilar, qara bo'ladi. Sarimayki bu sarimay. Saramay kelgan baliq. 12 mingdan. Daryo nima joy? Daryo bo'laman sarimay.